Oqshomni shunday o'tkazaman deb kutmagandim. Nimani kutganingizni bilaman. Shunisi yaxshiroq, ishoning. Mashhur qora beva oddiygina nozanin ekanligi ma'lum bo'ldi. Shundaymi? Men seni tanib oldim. Meni chindan ham chiroyli deb o'ylaysizmi? F-22 qiruvchimiz sizdan 10 kilometr narida turibdi. Unga go'shakni ber, aks holda liftga yetib borguningcha butun mavzeni yakson qilaman. Bizga keraksan. Axir men ishlayotgandim. Muhimroq ishlar ham bor. Endi qiziq joyiga keluvdim. Bu to'nka gullay boshlagandi. Qachon gullabman? Go'shakni qo'ymay tur.